Assalomu alaykum, musofirda yurgan hamqishloqlarim, ham yurtlarim. Bizlarda pochta xizmati va odamni manzildan manzilgacha eltib qo'yish xizmatlarimiz bor. O'zbekistondan Rossiyani любой oblastiga и Rossiyani любой oblastidan O'zbekistonni faqat vodiy tarafiga, vodiysiga yuk pochtalar va odamlar eltib qo'yamiz. Hozir biz Rostovdamiz. Mabodo kimda yuki bo'lsa berib yuboradigan yoki ketuvchilar bo'lsa, faqat vodiy tarafga, Toshkent va Namangan, Farg'ona, Andijon vodiyga pochta va odam bo'lsa ketuvchi olib ketamiz. Rostovdan, Krasnodardan, Sochidan, Yaltadan va Moskvadan yuk pochtalar olamiz. Ketuvchilar bo'lsa ham olib ketamiz. Mana bizni mashinamiz. Mana telefon nomerlarimiz, Rossiya va O'zbekiston telefon nomerlarimiz, WhatsApp, Telegramlar bor. WhatsAppda Rossiya, O'zbekiston, Rossiya, Telegramda Moskva, Ryazan, Tula и YouTube'da Muhiddin Zaynobdinov. YouTube'imizga like bosib qo'yasizlar. Like bosib qo'yganlarni qo'llari dard ko'rmasin.